Oddiy qishloq yoshlari. Bugun ularning ayrimlari endigina voyaga yetayotgan bo'lsa, boshqalari esa oila qurib, katta hayotga qadam qo'yishgan. Ularning murojaatiga e'tibor qaratadigan bo'lsa, kimdir ish topmoqchi, kimdir esa o'qishni davom ettirmoqchi. Yana kimdir tavakkal qilib, o'z biznesini boshlashni xohlaydi. Guliston davlat universitetida birinchi kurs talabasiman, texnologik ta'lim yo'nalishida, sirtqi bo'limda o'qiyapman. Shu yo'nalish bo'yicha ishga kirmoqchiman. Maqsadim ham ish o'rganish, ham oilaga yordam. Birinchi kursdan ishga olmaydi birinchi kurs bo'yicha. To'g'rimi, Domla Saidahmat aka? 3-chi kursni bitirgandan keyin oladi. Tadbirkorlik qiling, boshqa masalalar bo'yicha, yo'nalishlar bo'yicha ishlashingiz mumkin. Hokimning yoshlar bo'yicha o'rinbosari bormi? Shug'ullangiz siz. Ananaviy viloyat hokimining yoshlar bilan uchrashuvining bu safargi esa Narpay tumanidagi Zoirota mahallasida joylashgan 7 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida bo'lib o'tdi. Unda viloyat va tuman hokimi bilan birga Davlat xavfsizlik xizmatining viloyat boshqarmasi boshlig'i, hokimlik tasarrufidagi boshqarma va tashkilotlar hamda banklar rahbarlari ishtirok etishdi. Uchrashuvda yoshlarning muammolari birma-bir tinglanib, uni hal qilishning barcha imkoniyatlar joyida tegishli mutasaddilar bilan birgalikda o'rganilib, yechim qilindi. Uyga 12 kishi bo'lib yashaymiz. Qaynatam ikkinchi guruh nogironi. Biz hech joyga 12 ta odam ham hech joyga ishlamaymiz. Qaynapam Buxoroga to'y bo'lganda qaytib kelgan 2 ta balasi bilan. O'zimga 2 ta bala bor. Samarqand jinsiz zavodlar fabrikasiga ishga kirdi. Endi xo'jayinim ham ishsiz, o'zim ham ishsiz. O'zim ham o'sha yerga borib ishlasam, xo'jayinim ham ishlasa-da bizaga shaxdan bironta uy mayli ishlab kreditini to'laymiz o'sha yerdan. O'zini ham erini ham o'sha yerga ishga joylashtirasan. Keyin gaplashasizlardagini ki ishlagandan keyin joy qilib bersin. Joyi bor uni menimcha. Hozir 6-7 kishi ishlagandan keyin kvartira ham qiyin bo'lyapti-da. Yozib oladi hamma anaqalaringizni, ishga joylashtirib qo'yadi. Sizni ham eringizni ham shu jinsiz zavodga. Ularda kakaraz hozir 200 ta qo'shimcha ish olish kerak. Keyin yotoq joyingizni ham olib beradi o'sha korxonani rahbari. Keyin darsh kreditlaringizni haligi uy joyini keyin ko'rib chiqamiz. Do'stmurod Nazarov Zoirota mahallasida yashaydi. Uning murojaatiga ko'ra, tuman elektr tarmoqlari korxonasi xodimlari ularning uyidagi elektr energiyasini uzib qo'ygan va bu holatda unga yordam berishni hamda kreditga motoroller sotib olishga amaliy yordam berishni so'radi. Pashta 7 oyga bo'lyaptida svet yo'qligiga uyda. Ana uchir shomal kishilar bo'lganga kablam charchaganga. Oting nima o'kajon? A? Oting nima? Nazarov Do'stmurod. Do'stmurod. Mana viloyat elektr tarmog'i boshlig'i tumanlik glavniy injeneri bilan bugun uyinga svet qilib beradi. 7 oyga yaqin bugunni svet ulamagan sababli men majbur bo'ldim ulashga-da, noqonuniy ulashga. Ruxsat ula bermagan uchun majbur bo'ldim keyingi yilni ana shu taraf akt tuzdi, yozdim, qo'l qo'ydim, haqiqatdan ham o'sha nimasi. Yana material olish niyatim bor, prosta pulim yo'q, shunga kreditga olishga yordam qilasizlar. Ne kerak kredit bank? Olib beraman, 11 million ekan. Anaqada chiqadi El Holdingda. Shu yil bo'lam? Ye, shu yil emas. Ertaga bo'ladi. Rahmat kattakon. E'tiborli jihati shundaki, ko'pchilikning murojaatlari bir-biriga o'xshash va ularning yoshi ham teng, 22-24 yosh. Ular oila qurib, farzandli bo'lib, bugun ishsizlikdan aziyat chekishayotganini bildirishmoqda. Yana bir murojaatchining so'zlariga ko'ra, u oilada yolg'iz o'zi mavsumiy ishda ishlab pul topmoqda. Eri ham bekor, bolasi esa eshitish qobiliyati zaif holda tug'ilganligi bois, bugun bolasining salomatligini mustahkamlash uchun mablag' zarur. 2 nafar farzandim bor. Katta qizimni quloq eshitmay qoldilar. Keyin Toshkentda shu muhtaram prezidentimiz tomonidan 150 millionlik operatsiyani bepul qilib berdi. Qizim ma 3 kundan beri o'zining tenglari qatori maktabga kelyapti. Apparat bilan ishladi. Apparat zapchaslari qimmatda. Shu sizlardan iltimosim, agar iloji bo'lsa, bu mahallamiz tomonidan o'tgan yil shu yil yozda jamoatchilik ishga kirganman. Xo'jayinim hech qayerda ishlamaydi. Apparat zapchaslari buzilib qolsa, bu o'zi 150 million bo'lgandan keyin zapchaslari 2 million, 3 million qimmat. Uni olib berishga pulim bo'lib turishi kerak har doim. Shu brendda doimiy ish bilan ta'minlasizlar. Mana tuman hokimi homiylikka anaqaga oladi sizni. Tuman hokimiga yozma berib kelib yozdirgizasiz, naraq telefonni yozdirgizasiz. Hokim xo'jayiningizni ish bilan ta'minlab beradi. Oilaga ham ko'rib turib tadbirkorlikka o'zingizga yo'nalish beradi kredit kreditlardan. Hokim o'zi shug'ullanadi. Xo'p,
Rahmat. Rahmat. Shu kuni yoshlar kredit, yer, ichimlik suvi, internet, avtomobil va piyodalar yo'llari kabi muammolar bilan bog'liq masalalar yuzasidan murojaat etishdi. Ularning murojaatlarini bajarish uchun mas'ullarga vazifalar topshirildi. Bu ishlarni qisqa muddatlarda bajarish zarurligi tushuntirib o'tildi. Qo'shimcha vaqt talab qilinadigan holatlar esa bundan mustasno. Yoshlar bilan uchrashuv Narpay tumanidagi Do'stlik mahallasida joylashgan 43-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham bo'lib o'tdi. Unda ishtirokchilar orasida Sos bolalar mahallasi xodimi ham ishtirok etib, oliy ma'lumotli, bir necha tillarni yaxshi biladigan shogirdi Shahzodning ishlarida yordam berishni viloyat hokimidan iltimos qildi. Bizlarni yoshlarni qo'llab-quvvatlash xizmatida 16 yoshdan 23 yoshgacha bo'lgan bolalarni mustaqil hayotga tayyorlaymiz. Narpay tumanida 1999-yilda tug'ilgan. Agar mabodo uy-joy bilan ta'minlansa, ikkita tilni mukammal biladigan, moliya yo'nalishini tugatgan, ajoyib Narpay tumaniga yordam bera oladigan kadr keladi deb o'ylaymiz. Bobosini uyi bor bu yerda deyapti. Bu yoqqa kelmayman bu talantim bilan debdi. Yo'q, agar nima qiladi? Bobosini uyini biz borib ko'rib o'rganib chiqdik. Bobosini uyida yashashga sharoit yo'q. Agar remont qilib bersa, shu yerga kelib yashaydi. Bola biologik qarindoshlariga biriktiriladi. Bo'ldi, remont qilib beramiz. Hech qanaqa masala. Remont masalasi. Qayerda yashamoqchisiz? Yo, mana shu yerda qolaman desang, hozir qolaman deyishing kerak. Ish beraman. Shu yerda qolmoqchimisan? Shu yerda qolmoqchi bo'lsang, mana hozir birdaniga mana hozir biz pul mablag' ajratamiz, saxovat ko'makdan viloyatdan beramiz. Chiroyli qilib turib, bobongni uyini remont qilib beramiz. Ta'mirlashga, ta'mir. Bo'ladimi? O'sha yerda yashaysan. O'zing ham shu qo'shilginchi ta'mirlashlariga. Zo'r qilsang, mana hokimni o'zi seni ishga oladi, kerak bo'lsa hokimiyatga, anaqaga ishga joylashtirib yordam beradi. Uchrashuvda ishga joylashish, kredit olish va yer uchastkalarini olish bo'yicha murojaatlar ham kelib tushdi. Yer olish tartibi batafsil tushuntirib berildi. Xo'jalar qishlog'ida yashayman. Taklifim bor edi, yoshlar o'rtasida men kredit, ishsizlikni kamaytirish bo'yicha. Shular bizani mahallada hozir yo'qda umuman. Mana yoshlar Mishul maktab bitirgan bo'lsam, bizaga bir yo'nalish beradigan, o'qishga kira olmaganlarga bir tadbirkorlik bilan shug'ullanaman desa qayerga borish, nima qilishni bilmaydi. Juda to'g'ri aytyapsiz. Shularga bir qo'ldan ushlaydigan odam yo bir tugaraklarmi berilishini mahallamizga shuni so'rab keldim. Mana hokim aytyapti, men o'zim shug'ullanaman deyapti. To'g'ri aytyapsiz, mana shu ko'p odamlar bilmaslikdan hamma narsa. Mana hozir so'radim, kirgan joyga qo'yib, bu ish o'rinlarini yozib qo'yibdi. Bo'ldi, men savdo sanoat palatasi tuman hokimi bilan birgalikda shu narsani qilib berasizlar. Yoshlar mahalla a'zolari nomidan so'zga chiqib, viloyat hokimiga mahalladagi muammolarni ham bildirib o'tishdi. Qishlog'imizga suv keladi-da, mana Narpaydan suv chiqqan. Shu qishlog'imiz shu yil karantin sababli qozilmay qolib ketdi-da, mana odam. Qozilmaydi-da, endi har yili o'zimiz pul qo'shib qozamiz qishlog'imiz. Shu yil qozilmay qolib ketdi, shunga bir moddiy yordam bersizda. Tushundingizmi siz? Sizni vazifangiz bu. Ana irrigatsiyani boshlig'i hammasini chiqartirasizdagini kovlash kerak. Keyin qabristonimizda suv chiqib ketadi-da. Uni ham zavorini qozish kerak. 15 metr qozib ketdidagini keyin fermerimiz qo'ymay qo'ydi-da. Yozgan tuman hokimining o'rinbosari agar zavor qozish, qabristonni atrofidagi kanalni tozalash, ana shularni bajarish kerak. Qishki sezon erta bahorga nimalar yomg'irgarchiliklar bo'ladi. Yo'llarda umuman yurib bo'lmaydi. Bundan bir iltimos qilib so'rayman, yo'llarni bir shaqallar tugab, birinchi sektor deb anaqa aytgan, mana birinchi sektor rahbari tuman hokimi mana shu nechuk qancha vaqt kerak? Joyni nimani tosh yo'lni yetog'iga bayramga chiqib beraman. Bayramgacha tosh yo'l qilib beraman, bo'ladimi? Uchrashuvga ayrim yoshlarning ota-onalari ham qatnashib, tumanda o'tkazilgan sayyor qabulda bildirib o'tgan murojaatlari yuzasidan bugun amalga oshirilgan ishlar haqida Erkinjon Turdimovga ma'lumot berib o'tib, bu uchun minnatdorchilik bildirib o'tishdi. Narpay jamoa xo'jaligidanman. Sizni o'zingiz mana nimada Bo'ston savxozi. Shunda sizni qabulingizga kiruvdik. Imtiyozli kredit so'rovdik, hammom, do'kon, issiqxona qurishga. Shunga katta yordam berdingiz. Siz bilan Xalq bankini yordami juda katta bo'ldi-da. Hozirgi kunda 4 kishiga ishchi o'rin yaratdik. Hammomlarimiz qaynab yotibdi. Do'konlar o'z ishini qilib yotibdi. Teplisada pomidorlarimiz qizaryapti. Har yili o'g'lim Rossiyaga boraydi-da. Shu safar teplisa qilib 750 ta nahal ekdi. Pomidor ko'chati. Hozir qizaryapti-da pomidorlar. Sizga minnatdorchilik bildirish uchun Xalq banki bilan sizga, hokimiyatga
Şu yıl, şunca yıldan geldim de sizge katta rahmet etkeni. Şu kuni tumanda o'tkazilgan yoshlar bilan uchrashuvda her ikkala qishloqdan 115 nafar yoshlar murojaat ve takliflerini bildirib o'tishdi. Va aksariyatining ijrosi uchun esa 10 kunlik muddat belgilandi. Erkinjon Turdimov yoshlarga murojaatlarining ijrosi kechikkanda yoxud paysalga solingan holatlar yuzaga kelganda viloyat hokimining telegram raqamiga bu haqda ma'lum qilishlari mumkinligini tushuntirib o'tdi.